Deyapman senga. Yana 5 minut. 5 minutgina qoldi, oyijon. Jinmisan yo shaytonmisan, a? Voy sho'rginam qursin. Uyimdan farishta qochdi. Ay, kim bor? Haydot, kim bor? Voy. Kichik ovsinimiz tishli tirnoqligina ekan, a? Shunaqa tishi o'tkiridan bo'lsin degandim-da. Ha, baribir bularga tishi o'tmaydi. Men bu uyga kelin bo'lib tushganimda hammadan tishim o'tkir. Xayriyat, esingizda ekan ovsin. To'xta. Qayt orqangga. Xo'sh. Men senga kim bo'laman? Onam bo'lasiz. Ana uch. Xotinim. Barakalla. Mana shuni o'ng qulog'ing bilan ham, chap qulog'ing bilan ham yaxshilab eshitib ol. Ona rozi, Xudo rozi. Xotin topilaveradi. Ona.